Assalamu alaykum hörmətli ağlıqçılar. Bu zövrlərdə Ustad Muhammad Yusufun Qurani-Kərim Qandoq kitablıq əsəri yoxdurub ağlığaysınızlar. Auzubillahi minəşşeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Təfsir qilishdəki ən əsaslı qayda prinsipləri. Hər qəndoq bir müfəssir qəti ehtiyac bulanmaydığı mühim qayda prinsiplə törəndikcə. Birinci qandaqli bir oyatni xos qiladigan dalil kelmagucha o'zining umumiyligida kelaverudi oyatning la'zi birdan ko'proq ma'nlani isbotlaydigan bo'lsa u oyatni birli ma'niga qisqartib qo'yishga bo'lmaydi bu chog'da shu oyatni o'zi dalolat qilgan manlaning hammasida tushunishga bo'ladi agar uning birli ma'niga xos ekanligini kaskin isbotlaydigan bira oyat yoki sahih hadis kelsa bu vaqtda mazkur oyatni shu ma'nidala tushunish kerak imom ibn jari tabari mundaq degan manisi umumiyliqni isbodalaydigan bir oyatni bir ma'nigaa xos qilib ilishqa qı bo'lmaydi faqat uni xos qiladigan dalilkaan shundoq qilishqa bo'ladi bu chog'da shartsiz qoyil bo'lish lozim masalan vavalidiu vamavalad və degan oyatda olloh taolo ota va uning bolasi bilan qasab qilgan bo'lib bu oyatgi oti bilan bolaning ma'lum shaxslarni ishbotlaydiganligia doir dalil isbotlanmaganligi uchun bu oyat o'zining umumiyliqida qoladi uni paloni ota va uning paloni bolisiy deb bir shaxsga xoslashtirib qo'yishga bo'lmaydi uni har qandoq ota va har qandoq bolo deb tushunish kerak ikichi oyatninbori bilanmas alloma abdurahmon ibn sadiy muna ean oyatning umi lebori bian bolebori bilan mas sababning e'tibori bilan amasdigan bu intoin poydali qoida bo'lib bunina rioya qilgan odam ko'p yaxshiliqqa va mo'l bilimga erishudi agar biz bu qoidaga to'liq rioya qilsak mubassirlarning oyatlarning tushini sabablari haqida e'tiqodlarning faqat misol uchuna degan so'zlar anlia oyatning ma'nisi uning tushih sababidagi masilagaa xos emaslia mubassirlarning bu oyat mon bu masala haqida tushgan degandek so'zlarning ma'nisi bu deganimizning oyatning umumiy ma'nisiga dohil qilindi deganlik eshkanligini tushunib yetamiz shayxul islom ibn taymiya mundoq degan mupassirlar bu oyat paloni masila haqida tushgan degan so'zida bu oyat oashu masilagalaa xos deganini maqsad qilmaydi hech qandoq ahli joyida odam va hech qandoq bir musulmon odam bundoq demay oyatga ma'no etishda oldidagi oyatga qarab ma'no eytish kerak bu muhim qoida bo'lib buni har bir mupassirning bilib vilishi zarurdir mupassir oyatlardaki kalimalarga yoki mustaqil jumlalarga qarabla ununqi ma'no etmay

chunki qur'oni karim arab tilida tushgan kitob bo'lg'alliqdin uning oyatlari arab tilida odamning aqliga ang tez keladigan ma'niga asosan tafsir qilinadian oyatdiki xolaq degan so'zniңg manisi to'g'iriliq mubassirla har xil bayonladi bo'l'an oxiri imom ibn jari tabari mundaq degan bu oyatdiki xolaq degan so'z to'g'iriliq berilgan ma'nilarning an to'g'risi nisiidur

oyatdiki kalimalarning diniy atalg'udiki ma'nisini lug'at ma'nisining oldiga qo'yish degan bu qoidaning misoli munofiqlar haqqida tushgan sura tavbadagi muno oyatdir bu oyatdiki tusolli degan so'z a solah degan so'zdan kelib chiqqan bo'lib a solah uyg'ur tilida namoz deganni isfodalaydi ammo a solah degan so'z arab tilida ham duа ham namoz degan ichki manida keladi namoz degan uning diniy otalg'udiki ma'nisi duo degan lug'atdiki ma'nisidir bu oyatda bu so'zning diniy otalg'udiki ma'nisi ko'zda tutilgan shu oyatning ma'nisi ey payg'ambar san ulaning orisidan o'lgan hech qandoq odamning nomuzini hargiz tushirmagin deganlik bo'ladi yaqinqi asrda yezilgan ba'zi mashhur tafsirlardin o'rnakla yaqinqi asrda yezilgan ba'zi mashhur tafsirlar va mubassirlar tuvandikicha birinchi tafsiri qosimiy

muhammad rashid rizo ibn ali riza hejriyanig bir ming uc yuz sakson ikkinchi yili tarabu sharning janubidagi qalmun degan yezida tug'ilgan keyinha misrga berib alloma muhammad abui qoida o'qigan ustozi muhammad abduh, abduh bilan birlikda al manor degan jornalni chiqargan tavsiri manor nashr qilinishidan ilgari al manor jornalida e'lon qilinib turgan edi sho bu tasir tasiri manor deb atalgan muhammad rashid rizo bir ming uch yuz ellik to'rtinchi tasiri manrning ezilish qissisi mundoq alloma muhammad rashid rizo ustozi muhammad abduning tabsir darsi o'tib berishini talab qilgan bo'lib ustozi bununga qo'shilgan shundaq qilib muhammad abduh qur'oni karimni tasir qilishni boshlagan bar tarafdan uning tafsiri al manor jurnalideb yesilib turgan muhammad abdu nison surisining 125 yuz yigirma beshinchi oitiga kelganda vafot bo'lib ketgan uning tavsirini shogirdi muhammad rashid rizo davomlashturgan bo'lib yusuf surisining 101 yuz birinchi oytiga kelganda u vafot bo'li ketgan bu tavsir oo nashr qilingan uning qolgan tavsirini muhammad bahjad betor degan kishi yusuf surisining davomini tamomlagan tafsiri maa an ilg'or tavsirlarning biri bo'lib bu tafsir ikki xil yo'linishni o'z ichiga oladi biri alloma muhammad abduhning vafotidan ilgargi yo'linish yana biri uning vafotidan keyingi yo'linish edi oldingi yo'inishda ijdihot ko'proq bo'lib naql ozroq bo'lgan keyingi yo'linishda oldinqisining tamoman akschi bo'lib naql ko'p ijdihot ozroq bo'lgan muhammad rashid rizo mundaq degan ustozim vafot bo'lgandan keyin tavsir qilishda mustaqil bo'ldim va oyatlarni sahih hadislar bilan tavsir qilishda ustozimga xiloflik qildim uhinhi tavsiri sai obturi abdurahmon ibn nosir oliy sa'ti Hijriyaning 1307 yili hozirgi saudiya arabistonining qasim rayonidagi unayza shahrida tug'ilgan ota onasi uning kichik yishidili olamdan o'tgan bo'lib o'yay onasining qo'lida cho'ng bo'lgan. bu ona kichik abdurahmonni o'z bolalaridan azizlab cho'ng qilgan va kichik yishidili madrasaga bergan bo'lib, 14 to'rt yishida qur'oni karimni to'liq yodlab bo'lgan Alloma abdurahmon sadi yosh vaqtida to'nilgan katta ulimoga aylangan bu tafsir 7 tomlik tafsir bo'lib Mənisinin oçuqluğu və ixtiamlılığı ilə məşhurdur. Bu təfsir də surələ bir qonca böləklərlə bölünüb, hər bir böləyin ümumi məzmunu bəyan qılınadı. Bəzi ayətlərin hikmətlərini və əhkamlarını bəyan qılıdı. Xürofiyyə qısıllardan xali təfsirdur. 4. Fizilol Quran. Obturi Said ibn Hacı ibn Qutb İbrahim 1906-cı ilin 10-cu ayının 9-cu günü Misrinin Asyut vilayətinin Muşa deyilən yəsədə doğulğan. o'qishni kichikidan boshlagan bo'lib o'z yeida qur'oni karimni to'liq yodlab bo'lgan 1920 ming to'qqiz yuz yigirmanchi yili qohirya universitetining dorul o'lim fakultetini tamomlagan qohiryada muallimlik qilgan keyincha maorib ministrligida ishlagan bir ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yili misr maorib ministirligi tarafidan omirikaga bilim oshirishga ailib omarikada ikki yil turgan said oqitib omirikidan t janguvar islom da'vatchisi bo'lib qaytgan va misrdiki iqvonul muslimun jamoiiga a'zo bo'lgan

İraqın səbəb rəisi Abdussalam Arif onun təfsirini oxub çıxıb qatlıq təsirinə dü və Misirin şo vaxtdakı rəisi Abdunnasirə aracılıq qılıb İraqlıq ulemala orqalı Said Qutbni tilib aladı. Şunun bilan Said Qutb müddəti toxdun burun turmədən çıxdı. 1965-ci il qaytı qolğu ilinib 1966-cı il 8-ci ayın 29-cu günü Misir hərbi məhkəməsi tərəfindən şəhid qılınadı. saidi qutib shayid qilinishidan burun borliq islom dunyosidagi ulimolar uni abdulnasirdin tilib olmoqchi bo'lib ko'p tirishchollik ko'rsatgan bo'lsimi bu tirisholliqlar foydasiz qoladi misrdiki harbiy mahkama sayidi qutbning jamol abdunasirdin uzr tilasa uni kachirim qiladianlig aytib uni ozr tilashga qistaganda saidu qutub qat'iylik bilan namozda olloh taoloning bir ishkalliiga ishorat qiladigan bu barmoq tog'utning hokimiyitini qubul qilib etirofnoma yezishni rad qiladi deydi u yana mundoq deydi

құрани кәрімнің әдәби үстінлігін оттырғы шыққан бірден бір әсердір. Бұл тәпсір алты томлық болып, Мысырда және басқа дәулетлерде интайын көп қытым нәшір қылынған. 5-ші. Тәпсири Шинқити. Авторы: Мухаммед Әмин ибн Мухаммед Мухтар Жанки аль-Шинқити. Хиджрия 1325 жылы қазіргі Мавритани, яғни Шинқит деген жерде туылған. Өз жұртыда діни ілімде атроплық жетішкен болып, haj qilish uchun saudiya arabistonga berib u joydaki o'lim ollar bilan to'nishib qoladi saudiya arabiston o'lim olliri muhammad mutaryuqori bilimiga qoyil bo'lganlii uni bu mamlakatda qiylishga da'vat qiladi u qo'shilgandan keyin ular marhum podshoh abdul aziz taauning qi qilishini talab qiladi podshohning qo'shilishi bilan u kishi saudiya arabistonda qoladi makkada va rio sharda mudarrislik qiladi saudiya arabiston katta o'limalla hayitiga a'zo bo'ladi dunyo islom birligi tashkilotining tas a'zosi bo'ladi

1903 жылы Хиндістанды тұғылған болып, өкші тәпсір сағасы ділі әмес, журналыслық вән ұслам үлімлердің әр қайсы сағаларды көпілген қымметлік әсәрләні ясқан. Оның әсәрлер ұслам вән әрәб дұниясыды көпілген тұллағы тәржемі қылынып кәң тар қалған. Әлламе әбул әлла мәудуде 1979 жылы 9-й айның күні 76 ешіде өткен. Әлләмі Мәудуді бұл тәпсіріні 1942 жылы езішкі башылап, 1970 жылы езіп тамамлаған. Бұ тәпсір орды тәдеді езілген ол тұтымлық тәпсір болып, көп қысмы зынданды езілген. Пакистан, Ендістан қатарлық дөлетләді қайты-қайты нәшір қылынып, кәң тар қалған. Бұ 30 жыл жәріян ішеді Мәудуді дүшкәген мәсілләні тәхлил islom hokimiyati tiklanmasdan islomga to'liq amal qilg'ili bo'lmaydi islom mukammal bir din bo'lib g'oyatning shaxsiy va ijtimoiy tarablarini o'z ichiga oldidganoi qo'yib g'arib pishkir iqimining dinsizlik falsafasining islom dunyosiga iib kirishiga shiddat bilan qorishtiran bu tasir inglizcha turkcha uyg'urcha va boshqatia tarjima qilingan